O'rtadan tashqariga o'ng tomonga ochiladi. Полный darvozadan tortib kichkina калитка largacha o'ngga, tashqariga ochiladi, uka. Ha. Uni agar размер larini sal eniga kattaytirib, bo'yidan kaltaytirsak bo'ladimi? Bo'ladi, uka. Masalan, 3 20ga 280 qilsak. Bo'laveradi, bo'laveradi. Eniga 20 qo'shib, tevadan 20 yer yuborsa demoqchisizda. Ha. Bo'laveradi, uka. Ini Endi 320, mashina bo'yiga kirib chiqqanda 280. nima bo'ladi deymanda, sal elliroq bo'lsa. Bo'laveradi, uka, qilib berayman. Ha. Bo'lmasa men sizga hozir nima размер larni, darvozani o'lchab ko'ramanda, yana aytib beraman. Agar nima bo'lsa, 320ga qilib nima qilamiz. Bo'ldi, o'lchab, joyi bitta rasmini Telegramda olib tashlab yuborasiz, uka. Keyin karta tashlayman, bir ko'ngildan chiqarib bir 500 mingmi, 300 mingmi, 1 millionmi tashlab bersangiz, bir 5 kunlarda darvozangizni yuklatganda man sizga telefon qilib, moshina gaplashib yuklayman, uka. Ha. Na pulni bugun kechqurun tashlab bersam bo'ladi sizga. Bo'laveradi. Farzandlarim olib ketganda narsa yonidada. Bo'laveradi, bo'laveradi. Bo'ldi, bo'laveradi, uka. Xo'p, bo'lmasa tashlab qo'ying, men sizga yana bog'lanaman siz bilan. Xo'p, bo'ladi, uka. Joyi o'lchab telefon qilavering, uka. Ha, xo'p. Xo'p, uka. Ukamlar Xorazmdanlar, xudo xohlasa, Xorazmdan 3 ga 3 darvoza so'rab telefon qiluvdilar. Tayyori bor desam, bu okaga tashqariga ochiladigan darvoza kerak ekan. Tashqariga bo'lsa yasab beraman desam, ukamlar aytyaptilar, aka, shuni iniga 320, bo'yiga 280 qilib tayyorlab bering, kvadrat bir xil chiqadi-yu, dedilar. Bo'ldi, aka, dedim. Shu yerda yangilik fasonida tayyorlab berasiz, dedilar. Xudoga shukur, o'sha yerda yangilik fasonimiz turibdi. Daz-dazli, xudo xohlasa. Ukam bilan chiroyli ishlarni bajarib beramiz. Aloqadamiz, xudo xohlasa. Sifatli, yaxshi darvoza tayyorlanadi ishlaringlarga. Profilimizda telefon nomerlarimiz bor, скачать qilib tashlab qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, charchamadim.